Rajab, Sha'bon, Ramazon. Ushbu muborak 3 oy ichida quyidagi duoni o'qish kerak: Allohumma barik lana fi Rajaba va Sha'bana va ballighna Ramazana. Allohim, Rajab va Sha'bon oylarini biz uchun muborak qil va bizni Ramazon oyiga yetishtir. Rajab oyining fazilati. Rajab oyi yuqorida ko'rsatib o'tilgan 3 oyning birinchisidir. Unda Rag'oyib va Me'roj nomli 2 muborak kecha bor. Rajab oyi Allohning oyi hisoblanadi. Unda Allohga tavba qilib istig'for etganlarga Allohning cheksiz rahmati yog'iladi. Alloh yo'lida ishlaganlarga Allohning nuri yog'iladi. Rajab so'zi tajrib so'zidan olingan bo'lib, ta'zim ma'nosini bildiradi.